Syomka jarayonini davom ettiramiz. Ovchilarni Ilon balig'i. mana уже bitta balig'imiz, Ha, o naradan bir ekan. bitta dona balig'imiz tayyor bo'lib turibdi. O, mana mana mana. Barakasini bersin. Faqat cho'rton baliqlar. Ana, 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 ana. Qachon olamiz buni? Katta ekan lekin. Ana, ilon balig'i. Lekin vuy vuy deb qo'yamiz. YouTube ixlosmandlari, mana bu baliqni ko'ring. Mana, mana farelmi, nima? Yo'q, farelma. Tushib qolmang, anaqa chiqib. Mana YouTube ixlosmandlari. To'lib og'irlik qilamiz shekilli. Narigilarda yo'qligi bekorga emas ekanda. Kanalda ham o'sha o'tiradi, chavadi deb bor. Do'st, mana ba hisob qilsam bo'lasan, qalmoqqa. Ana farel, ana uni do'st, tepada. Bitta. Ana farel, farel, o. Bu farel. Farel 2 kiloligi. Uzoqdanligi uchun kichkina ko'rinyapti. O'rtada bir kelasi tushibdi. Ana kechagi po'kak. Зато farel ushadi. Yana chiqadi. Yo'q-da boshqa, ha? Yo'q. Yo'q, bir qo'l. Bir qo'l yo'q boshqa. Ikki qo'l bor. Uni. 3 qo'l boshda. Qo'lda urdi lekin, bo'lsa kattasi bo'ladi. Urgan bo'lsa unda. Mana farel. Ana oxiridagi farel. Yo'q, farel ekan. Bu. I, uni ham farel ekan. Ana. Bu farel. 3 ta farel chiqdi. Bu 1 kilo 900 ligi bu. Qani qani to'rdi to'rdi bitta qo'y to'rdi to'rdi. Ha, to'g'rimi? Mana farel, farel, farel. Ha, bo'pti. Farel, farel. Farel oshna bo'ladimi? Ha, xoli xoli bo'ladi-da. Bitta like sizlardan endi. Ana bu qo'ng'iroqcha bor anida. Podpisatkani bosib qo'yasizlar. Urushib belgilab. Tushunarsiz ekan nima? Bular kami 1.900 gramm 2 kilolik shekilli. Ey, suvga solma! Bo'lmasa, shunday kirib o'yna qilib. Baliqlar. Yesak bo'laveradimi? Ye. Oshna, ishini hali uni bag'ring bormi? O bag'ri. Keyingi to'rda davom ettiramiz. Syomkani davom ettiramiz. Bu ikki qo'l. Qani? Bismillahirrohmanirrohim. Bir To'g'rimiz bardosh bermadi. Bu kanalda baliq katta. Bismillahirrohmanirrohim. Bo'l. Bir qo'l Yetadi, bitta oshna. Ikkita qo'ysang uni chiqarib, ketasan. Bitta bir tomon baliq. Hozir qo'g'iramiz, ha? Hozir qo'g'irish kerak-da. Ha, bekarchimiz u. Mana etib ketibsiz pasha. Kattalari yotib tushganda Jani shu Ko'ram haftalarni pir qildi. Hangisi aniq biladi. Chunki undan ham katta. O'z tepadan kelishimiz kerak ekan. Yesang pasha mashina bo'lishi, to'g'risini. Bu tavakkal bu. qo'yganda YouTube ixlosmandlari xafa bo'lmaysizlar.